assalomu alaykum. Bizni doimiy kuzatib boruvchi qadrbaland qadrdon aka-ukalar, opa-singillar, barchalaringiz sog' salomatmisizlar azizlar. Bugun biz Shahrinov shahri Chuzi qishlog'idan mehmondamiz. Musofirdan apamiz onajonlarni shukrona ayyomlari munosabati bilan ajoyib tayyorlatgan, xudo xolasa. Shu apamiz iltimoslariga binoan, talab istaklariga binoan shu xonadonda mehmondamiz. Video davomida kuzatib boraverasizlar. Qay darajada xursand bo'lamiz, albatta o'zlaringiz baho berib, bittadan like bosib, kommentariyaga o'z fikrlaringizni yozib qoldirasizlar. Agarda kimgadir shunaqa video kerak bo'lsa, pastdagi raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Tojikiston bo'ylab dastlabki xizmatlarimiz boradi. Sog' bo'linglar, qani ketdik. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam mo'ltirab yonimda yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda mo'ltirab yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Qushtinsa tinmagan bedorim, bu shoh jonimga madorim, yaltizli lolali bahorim, bu mening onam, bu mening onam. Tutsadı dünya sözüklerden cahal. Leyli masyanları çözümünde böldüm mehman. Perverdigar benim gözü kılsın ama. Ana canım bugün yüzlerinki sağın dönür. Ana canım bugün sözlerinki sağındır. Yıkırınları saçadı kalbingizde. Misafir verip yettiğinde kadringizde. Dünyalarını ayışmasman özüngizde. Ana canım bugün yüzlerinki sağın dönür. Ana canım bugün sözlerinki sağındır. Misafirmanın inşallah eken. Dost egenim dost emas bakıl eken. Yetey bu dünya şundayım takdir eken. Ana canım bugün yüzlerinki sağın dönür. Ana canım bugün sözlerinki sağındır. Ashabı bezatmakta kılım sanat. Keçeleri bedanlıkta kılım sanat. Ana canım kıtarmıştağ bulup yılım sanat. Ana canım bugün yüzleringiz cide sağındır. Ana canım bugün sözleringiz sağındır. Avalanlar, assalomu alaykum onajon. Yaxshimisiz? Joningiz sog'mi? Bugun mana shu xonadoningizga mehmon bo'lishimizni sababchilari bor. Birinchi o'rinda musofir bo'lgan qizingiz Zarinaxon opamiz boshchiligida barcha farzandlarining nomidan mana shu xonadondamiz onajon. Onajon, bugun farzandlarim menga murojaat qilib, mening farishtamni, jannatimni onajonimni shukrona yo'lladi. Shu munosabat bilan bir ajoyib surprizlarni tayyorladinglar. Biz onajonimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Balki yuzlariga yaxshi ko'raman degan so'zlarni ayta olmagan bo'lsa-da, lekin yurakdan, dildan, qalbdan juda yaxshi ko'ramiz onajonimizni deb ajoyib jannati ona nomli gullarni bitta guldirak parsallaringiz bilan birgalikda onajonimga tashlab qo'yinglar. Marhamat onajon, muloqot yuzlariga turing. Xonadonlaringiz har doim shunday fayzli, barakatli, doimo quvonchli bo'lsin. Onajon, qolsa shu musofir bo'lgan qizingiz bir chiroyli she'rlardan jo'natib qo'ydilarki, albatta shu she'rlarni ham o'qib berishni iltimos qildilar onajon. Agar ijozat bersangiz, ruxsat bersangiz, barchalaringizni guvohligida bitta chiroyli she'rda shu musofir bo'lgan opamiz nomlaridan o'qib eshitsak albatta. Onajon deb yig'lamagan yurak emas.
gar onamsiz tursam jannat kerak emas. Ko'z yosh to'kar. Ko'z yosh to'kar mening qilgan bolam uchun, o'zi yemaydi faqat bolam uchun. Men berayin savobimni onam uchun. Jannatlaridan o'zga tilak emas, gar onamsiz tursam jannat kerak emas. Bitta biroq qasolaydi, marhamat. Sen kılmayan bir dağım, bu şok canımda malarım. Yalnızlık alemi baharım. Sağolun da salavat vereceğim. Harika selamlar. İlahimizden etirik. Xonadonlaringiz har bir ishni fayzli, barakatli, doimo quvonchli bo'lsin onajon. Onajon, Xudoylasa yana farzandlaringiz bir ajoyib surprizlarni jo'natdilarki, xos safarlarni chin dildan niyat qilib inshaalloh mana shu Ka'batullohni makka tashrigan nafarlarni ham siz uchun maxsus tayyorlatgan. Bitta chiroyli gulroz qarsaylaringizni so'rab albatta topshirib qo'ysak, marhamat. Onajonimga berib qo'yaman, marhamat onajon. Sağ olun onajon, ilohimizdan etirik. Ilohimizdan etirik. Qo'layapsa onajon, mana shu shirinliklarni siz uchun maxsus tayyorlatgan. Albatta farzandlaringiz nomidan qabul qilasiz. Hayotlaringiz mana shu to'rtta shirin bo'lsin deb chin dildan jo'natdilarki, qanotimsiz meni ko'kka uchirgan. Men yaxshiman niyatlardan yashagan, xato qilsam bolam deb kechirgan. Meni ming shukr bo'lsinki, mening mehribon onamga. Fatalaringizga marhamat. Menga tosh otganga jonim otgan, tarchiksam atrab yonimda yotgan. Rahmat. Onajon, yana musofir bergan farzandlaringiz, qolaversa barcha farzandlaringiz menga murojaat qilib yana bir chiroyli so'zlarni aytdilar-da. Ukajon, biz dunyo topdik, obro' topdik, do'st topdik. O'zimizga kerakli barcha narsani topdik. Lekin mening onajonimdek mehribon, dadajonimdek qadrdon insonlarni topa olmadik. Vaqtimizga doim sog'lom bo'lsin, uzoq umr peshvosin ko'rsin dedilar. Qani dadajonlari ham borlar, kelsinlar. Assalomu alaykum hojiboy, yaxshimisiz? Siz sog'mi? Ajoyib surprizlar bugun mana shu. Alo. Marhamat, qasamlar. Ko'r qasamlar mana. Yo'lgaman. Sog'lik, salomatlik. Hojiboy, shu farzandlaringiz murojaat qilganda menga siz haqingizda bir ajoyib so'zlarni aytdilar-da. Aytdilarki, to'g'ri dadajonimiz milliarderlar orasida emasdir. Lekin biz yoshlikdan ko'chaga oyoq kiyimsiz chiqmadik. Tunlarda och qorinda uxlab o'tkazmadik. Bizni mana shu darajaga yetishimizga sababchi bo'lgan insonni qadrdonim davlatim otajonim dedilar. Vaqtimizga doim sog'lom bo'lsin. Onajonim bilan birgalikda qo'sha qarisinlar dedilar. Shunday ajoyib shukrona ayollarni o'ntasini ko'rsin deb chiroyli tilaklarni qildirib, albatta yana ajoyib so'zlarni dadajonlari uchun maxsus jo'natdilar. Qadringizga bugun juda yetyapman men. Sabr tog'im sinab o'tyapman men. Sababingiz dilga tuyib yetyapman men. Vaqtimizga doim sog' bo'ling otajonim, uzoq umr peshvosin ko'ring otajonim. Halol topib ustimizni ko'p qilgansiz. Cho'llimizda iymon ruhin ko'p qilgansiz. Bu yerlarda mashaqqatni siz ko'rgansiz. Endi bugun rohatimiz ko'ring otajonim,
yuzga kirsam yonginamda turing otajonim. Siz tufayli dunyo ko'rib dunyo bildim. Goho to'yib, goho g'amgin, goho kuldim. Ota dardim qandayligin mana bugun bildim. Baxtimizga doim sog' bo'ling otajonim, shodliklarda davra davron suring otajonim deb bugungi barcha surprizlar mana shu onajonimizga shukrona ayyomlari munosabati bilan bo'ldi. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Har doim xonadonlari shunday fayzli bo'lsin ilohim. Bitta chiroyli xassasa bo'lsin-ku. Salomat bo'linglar. Ana endi yana bitta chiroyli she'r bilan xulolasa bir ajoyib she'rlarni janob qo'ydilarki, albatta bu she'rni ham o'qib bermasam bo'lmaydi. Mening niyatim amalga oshsin. Armon bo'lib olmasdan oldin o'zing buyuk bilaman ey Alloh, bo'lsin otam hoji, onajonim hoji. O'zingdan o'zgasi bo'lmaydi panoh, sabrimni sinama, sabrim sano. Orzularim armon qilma ey Alloh, bo'lsin onajonim hoji, otajonim hoji deb ajoyib she'rlarda shu musofir bo'lgan Zarinaxon apamiz jo'natib qo'ydilar. Doim sog' bo'linglar. Ana endi xudolasa bitta chiroyli duolaringizni ayamaysiz degan umiddamiz. Marhamat hoji bo'lmagan do'stlar. Duolarim men uchun tumor. Hech qidirib bo'lmayman xumor, menga hech kim berolmas ozor. Chunki baxtimga ishongan tog'im, davlatim, otajonim bor dedilar. Marhamat chiroyli duolar aytamiz. Darmadar bo'lsin, g'oyalar oson bo'lsin, Xudo mushkullarini oson qilsin, Xudo musofir turlarga, Xudo ishlariga barobar, kasblarga baraka bersin. Niyati olgan bo'lsa, Xudo niyati olgan. Fayz baraka, Xudo tinchlik, omonlik, yurtimiz tinch bo'lsin, xonadonlarimiz tinch bo'lsin. Har baloyi, har qadoy peshodlar tinch. Rahmat. Onajon sizdan ikki og'iz tilaklaringiz bo'lsa, ona meni duo qiling, o'lgunimcha to'kilmay. Ona meni duo qiling, raqibimga yiqilmay. Ona meni duo qiling, pastga oshno qilmasin. Ochni, to'qni yuragi mayli, nomardga kun qolmasin. Onajon marhamat. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ularga aytaman cheksiz rahmatim. Ularga baxshida umrim xizmatim. Men uchun eng ulug' ushbu insonlar otam davlatimdir, onam jannatim. Dunyoda eng pok qalb sohibi otam, eng g'amxo'r mehribon inson bu onam. Ular bor, ayting birovdan nimam kam, otam davlatimdir, onam jannatim. Shunaqa mehrli otam ko'zlari, shunaqa sehrli onam so'zlari, bir suyib ketaman suyganim sari. Otam davlatimdir, onam jannatim deb xulolasa ishlarni shu tarafga tura oladi. Barcha yaqinlaringiz bilan, mehmon mezbonlar bilan birgalikda tura olasizlar xulolasa. Shu navoni chaling o'shal avjidan, davrani kengroq oling qani qaytadan. Shu navoni chaling o'shal avjidan, davrani kengroq oling qani qaytadan. Yayrab dildan, yayrab baxtidan, otam o'ynasin ey o'ynasin onam. Yayrab dildan, yayrab baxtidan, otam o'ynasin ey o'ynasin onam. Manga Xudo bergan jonajonlarim, mehrin ayamagan mehribonlarim. Manga Xudo bergan jonajonlarim, mehrin ayamagan mehribonlarim. Davlatim, savlatim, eng katta baxtim, otam o'ynasin ey o'ynasin onam. Davlatim, savlatim, eng katta baxtim, otam o'ynasin ey o'ynasin onam. Ota onasini sevganlar kuling, guldasta keltiring
bering. Ota onasini sevganlar keling, guldasta keltiring, qo'liga bering. Savlatini ko'ring, fayzini ko'ring. Otam o'ynasin, o'ynasin onam. Savlatini ko'ring, fayzini ko'ring. Otam o'ynasin, o'ynasin onam. Rozi qilayliga rozi bo'lsinlar, hajlarga borsinlar, hoji bo'lsinlar. Rozi qilayliga rozi bo'lsinlar, hajlarga borsinlar, hoji bo'lsinlar. Zavqlanib, shodlanib qarsa gulsanglar, otam o'ynasin, o'ynasin onam. Zavqlanib, shodlanib qarsa gulsanglar, otam o'ynasin, o'ynasin onam. Sho'x navoni chaling o'shal avjidan, davrani kengroq oling qani qaytadan. Sho'x navoni chaling o'shal avjidan, davrani kengroq oling qani qaytadan. Regal. Omad omad yoram aygula jon gulay. Shorati bahoram aygula jon gulay. Ishq tu bojo karda aygula jon gulay. Ba mag'zi ustuxonam aygula jon gulay. Aygulay haygulay dar bog' bargi gulay. Jon gulay haygulay injada bargi gulay. Jingilak muydora dodarak tuydora. Jingilak muydora jura jon tuydora. Jingilak muydora dodarak tuydora. Jingilak muydora jura jon tuydora. Az bolam yoyla boy tu handona savad. Jingilak muydora. Jingilak muydora jura jon tuydora. Man yor nagirim dili tu vayrona savad. Jingilak muydora. Jingilak muydora jura jon tuydora. Man yori digar giram tu yori digar. Jingilak muydora. Jingilak muydora jura jon tuydora. Sad sol guzara ishqi tu vayrona savad. Jingilak muydora. Salomat bo'linglar, barchalariga katta rahmat. Sog' bo'ling.